ular juda baxtli yashashardi. Otasi, onasi va 3 yoshli qizi juda ham baxtli hayot kechirishardi. Ammo bu taqdir onani hayotdan kasallik sababli erta olib ketadi. Qizi har kuni kelib so'rardi otasidan. Onam qayerda? Onamni sog'indim, onamni ko'rgim kelyapti. Ota o'zi sevimli yorini hijronidan azobi yetmayotgandek qizini ham shu savollariga javob berishiga to'g'ri keladi. Oxiri o'ylab topdi. Qizim onang ishga ketgan, ishidan uzoq safarga ketgan. Keladi bir kun, albatta qaytib keladi. Har kuni beriladigan, deyarli har kuni beriladigan shu savolga bir xil shunday javob yangrardi. Oradan vaqtlar o'tdi, oylar o'tdi, yillar o'tdi. Qiz 6 yoshga yetganida otasini hayotida bir aqlli, farosatli ayol paydo bo'ladi va shu ayol bilan oila qurishga qaror qiladi otasi. Qizining yoniga kelib, qizim, onang keldi ishdan. Sen onangni taniy olasanmi? Qiyofasi esingdami? Desa, qizi bosh irg'ib, ha deb javob beradi. Shu payt eshik ochilib, haligi notanish ayol kirib keladi va xuddi o'z qizidek, qizalog'im, men seni oyimman. Keldim. Desa, qizi hayron bo'lib, haligi notanish ayolga qarab, keyin otasiga qaraydi. Otasi, qizim, onangni tanimayapsanmi? Onangni tanimayapsanmi? Bu seni onang-ku axir. Degandan keyin borib o'sha ayolni qiz quchoqlaydi va past ovozda oyi deb qo'yadi. Ota o'z ishidan mamnun, qizini onasini bag'riga bergandek mamnun bo'lib, "Ha, bo'lmasa onang bilan gaplashib turaver, men hozir kelaman" deb qo'shnixonaga chiqib ketadi. Otasi qo'shnixonaga chiqqanda qiz haligi ayoliga, "Siz mana onam emassiz. Lekin men sizni har doim ona deyishga tayyorman. Oyi deyman sizni. Yaxshi ko'raman sizni. Faqat sizdan bitta iltimos. Onamni o'lganini dadamga aytmang. Men bobomlarnikiga borganda bexosdan bobom bilan buvim gaplashayotganda eshitib qolganman. Onam o'lganligini dadam bilmaydilar. Faqat bobom, buvim va men bilaman bu sirni. Endi siz ham bildingiz mana. Dadamga aytsak dadam juda ham siqiladilar, yig'laydilar keyin. Iltimos, nima desangiz xo'p deyman. Nima desangiz qilaman, oyi deyman. Faqat onam o'lganini dadamga aytmay, ular hali ham oyim ishga ketgan deb o'ylaydilar. Deb yig'lashdan o'zini zo'rg'a tutib turgan ayolga qarab gapirardi. Bu gapni eshik orqasida qizning otasi ham eshitib turgan edi. Va ko'zlari yoshlarga to'lgan edi. Azizlar, qizlarimiz bizning farishtalarimiz naqadar mehribon insonlar. Otasini siqilmasligi uchun har narsaga tayyor. Qizlarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Oilamizda farishtalar, umrlarimiz uzoq bo'lsin. Baxtli, saodatli qizlar bo'lsin, ilohim. Bugun mana shu videoni eshitayotgan muxlislarimiz, tomoshabinlarimiz orasida ham qiz katta qilayotgan, qiz navara katta qilayotgan insonlar bo'ladigan bo'lsa, ilohim shu qizlar eng go'zal, eng baxtli, saodatli bo'lsin. Faqat yaxshi niyatlarimiz sizlarga tilagan holda. Men Ravshanbek, Ramazon muborak azizlar.